O'yin boshlanmadimi? 5 yildan keyin boshlanadi. Aka, kim ko'radi? Nima, Real formasini kiyib olding o'zi? Man Ronaldo yaxshi ko'raman. Ronaldo qaysi komandada o'ynaydi o'zi? E, manga man Ronaldo yaxshi ko'raman. Zo'r o'yin bo'ladi, lekin mana shu. Ja unaqa qiziq bo'lmaydi lekin. Nima? Ronaldo yo'q bu yerda. Taqaddam Leo Messi. Gol! Gol! Qo'lida hech balo kelmaydi, mana shunaqa penaltidan uradi bular. Ronaldo u aka, ворота dan ворота ga gol uradigan. Yes. والثاني الثاني جول. Ha, nima bo'ldi endi? Gol bo'ldi. Bu sxema deyiladi, taktika deyiladi. Tushundingmi? Ronaldo 5 taktika urardi bitta o'zi aka. Gol! Hozir Messi shunaqa gol urganda oddiy gol edi-yu. E, manga aka, Messi chempion bo'lmasa bo'ldi. Voy voy voy, endi nima bo'ladi? Qo'shimcha minut bo'ladi. Takaga o'tir, o'tirgin. Ronaldo bo'lganda qo'shimcha minutini qo'shib o'tirmas.